Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Bugungi darsimizda Excel hujjatiga har xil turdagi grafiklar va diagrammalar qo'shishni va ularni sozlashni o'rganamiz. Ba'zi vaqtlarda ma'lumotni taqdim etishda har xil ko'p raqamlardan iborat bo'lgan jadvallardan ko'ra diagrammalardan foydalanilsa, ma'lumotni tushunish ancha yengil kechadi. Excelda xilma-xil diagrammalar turlari mavjud. Misol uchun, ustunli grafiklar, pirog turidagi diagrammalar, chiziqlardan iborat grafiklar va sparkline grafiklari. Sparkline grafiklari bir yoki bir nechta katakka joylashadigan chiziq ko'rinishida bo'ladi. Sparkline grafiklari Excelning 2010 versiyasiga qo'shilgan yangi turdagi grafiklar. Hujjatga sparkline turidagi grafikni qo'shish uchun ribbondan stavka bo'limiga o'tamiz va sparkline tugmasini bosamiz. Ko'rib turganimizdek, 3 xil turdagi sparkline grafiklari mavjud. Keling, avval grafik turidagi sparkline'ni ko'rib chiqamiz. Uni bosamiz. Ushbu oynada diapazon danliq joyiga grafik uchun kerakli bo'lgan ma'lumotlar joylashgan kataklarni ko'rsatib yuborish kerak bo'ladi. Tugmachani bosib, kerakli kataklarni tanlaymiz. Jami katakni tanlamayman. Yana tugmani bosaman. Diapazon raspolajeniya joyiga esa Sparkline'ni o'zi qaysi katakka joylashishi ko'rsatiladi. Ushbu tugmani bosib, grafik ustunidagi katakni tanlayman. Yana tugmani bosib, OK ni bosaman. Keling, Sparkline'ni 3 katakka birlashtirib qo'yamiz. Qolgan qatorlarga ham Sparkline'larni qo'shishlik uchun katakning tagidagi to'r burchakka sichqoncha bilan bosib, pastga tortaman. Mana ko'rib turganimizdek, jadvalni har bir qatori uchun sparkline grafiki chizildi. Ustunni qancha kengaytirsak, sparkline ham shuncha kengayadi. Ulardan biron birini tanlaymiz va shu holatda ribbonda konstruktor bo'limiga o'tadigan bo'lsak, bu yerdan sparkline'ni xossalarini sozlashimiz mumkin bo'ladi. Показать bo'limida первая точканы belgilab qo'yadigan bo'lsak, har bir grafikni boshlang'ich nuqtasi belgilab qo'yiladi. Maksimalni va minimalni точкаlarni belgilasak, har bir grafikni maksimal va minimal nuqtalari ham belgilab qo'yiladi. Stili joyidan sparkline'ni tashqi ko'rinishini sozlashimiz mumkin. Grafik chiziqlarini qalinligini va ranglarini ushbu tugmani bosib turib sozlashimiz mumkin. Talshina bo'limidan grafikni qalinligini sozlanadi. Keling, grafikimizni gistogramma turidagi sparkline'ga o'zgartiramiz. Buning uchun tip joydan gistogramma tugmasini bosib qo'yamiz. Shunda ma'lumotlar ustunlar ko'rinishida taqdim etiladi. Keling, endi hujjatimizga ustunlardan iborat bo'lgan alohida grafik qo'shishni ko'rib chiqamiz. Buning uchun avvalo grafik uchun ishlatiladigan jadvalni va ma'lumotlarni tanlab olishimiz kerak bo'ladi. Jadvalni tanlaymiz. E'tibor bering, jami ustunlarini tanlamaymiz. Shu holatda stavka bo'limiga o'tib, gistogramma tugmasini ochamiz va obyomli gistogramma turidan biron bir ustunli grafikni tanlaymiz. Mana natijada hujjatga jadvaldagi ma'lumotlar asosida qurilgan 3D ko'rinishidagi diagramma qo'shildi. Diagrammani tanlasak, ribbonda Robota s diagrammami degan bo'lim paydo bo'ladi. Unda 3D bo'lim mavjud. Konstruktor bo'limida diagrammani tashqi ko'rinishini sozlashimiz mumkin. Diagrammani varaqni xohlagan joyiga ko'chirishimiz mumkin. Sichqoncha bilan bosib turib, joyini o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Jadvaldagi ma'lumotlarni o'zgartiradigan bo'lsak, diagrammadagi ustunlar ham avtomatik tarzda o'zgaradi. Misol uchun, yanvar oyini o'zgartiramiz. Shunda bu narsa diagrammaga ham ta'sir etadi. Diagrammani belgilaymiz. Konstruktor bo'limiga o'tamiz. Strokastalbes tugmasini bosadigan bo'lsak, ustunlar va qatorlarni joylashishi o'zgartiriladi.
Yana bir marta basıp koyamız. Giring diagrammanı biraz kattalaştıramız. Faraz kılaylık diagrammadan buron bir üstünü alıp taşlamoqchimiz. Keling diagrammani chetroqqa suramiz. Diagramma tanlangan holatda jadvalning atrofida, ya'ni jadvaldagi ma'lumotlarning atrofida ko'k rangli chiziqni ko'rishimiz mumkin. Chiziqni ostidagi to'r burchakka sichqonchani qo'yib turib, biron bir ustunni olib tashlaydigan bo'lsak, jadvaldan olib tashlangan ustun diagrammadan ham olib tashlanadi. Ustunlarni olib tashlashning yana bir usuli. Diagrammaga sichqoncha bilan bosamiz. Kerakli ustunni tanlaydigan bo'lsak, ko'rib turganimizdek, hozir yanvar oyi ustuni belgilandi. Ya'ni diagrammada har bir yanvar oyini ustunlari tanlab qo'yilgan. Ustunni alohida belgilashlik uchun kerakli ustunga yana bir marta sichqoncha bilan bosamiz. Shunda alohida ustun belgilanadi. Shu holatda delete klavishasini bossam, ustun o'chirib tashlanadi. Ctrl Z ni bosaman. Ribbondagi permissive diagramma tugmasini bosib, diagrammani boshqa varaqqa ko'chirish mumkin. Xohlasak, nadelnim listeni bosib turib, diagramma uchun alohida varaq tuziladi. OK ni bosamiz. Mana ko'rib turganimizdek, diagrammamiz alohida diagramma 2 degan varaqqa ko'chirildi. Diagrammani yana o'z joyiga qaytarishlik uchun permissive diagramma tugmasini bosib turib, kerakli varaqni tanlab turib, yana OK ni bosamiz. Hujjatga diagramma qo'shishning yana ham oson yo'li mavjud. Diagrammani hozircha o'chirib tashlaymiz. Jadvalimizni belgilaymiz. Va shu holatda F11 klavishasini bosadigan bo'lsak, ko'rib turganimizdek, hujjatga diagramma 3 degan yangi varaq qo'shildi. Bu diagrammani ham o'zimiz xohlaganimizcha sozlashimiz mumkin bo'ladi. Izmenit tip diagramma tugmasini bosib, diagrammani turini o'zgartirishimiz mumkin. Ko'rib turganimizdek, xilma-xil turdagi diagrammalar mavjud. Keling, grafikimizga sarlavha qo'shamiz. Buning uchun ribbondan maket bo'limiga o'tamiz va nazvaniy diagramma bo'limini ochib, nat diagramma tugmasini bosamiz. Nazvaniy diagramma joyiga diagrammani sarlavhasi kiritiladi. Misol uchun sotuvlar deb yozamiz. Sarlavhani belgilab turib, format bo'limidan uni ham stilini sozlashimiz mumkin bo'ladi. Xohlagan stilni belgilashimiz mumkin. Kursorni diagrammani biron bir ustuniga olib keladigan bo'lsak, uni qiymati ko'rsatiladi. Jadvalimizga qaytamiz. Keling, endi jadvalimizdagi har bir kurs uchun jami qiymatlarni solishtirish uchun hujjatimizga pirog turidagi diagrammani qo'shamiz. Jadvalimizdan kurs nomi kataklarini hamda Ctrl ni bosib turgan holatda jami ustundagi kataklarni belgilab qo'yamiz. Stavka bo'limiga o'tamiz. Kruговая tugmasini bosib, объёмный turdagi diagramma turini tanlaymiz. Mana varag'imizga pirog turdagi diagramma qo'shildi. Ribbondan maket bo'limiga o'tamiz. Поворот объёмной фигуры tugmasini bosib, pirogni X va Y o'qlari bo'yicha joylashishini aylantirishimiz mumkin. Закритни bosamiz. Pirog diagrammasidagi bo'limlarni ham xuddi ustun diagrammasi kabi alohida ham boshqarish mumkin. Pirogga sichqoncha bilan bir marta bosadigan bo'lsak, diagramma to'liqligicha tanlanadi. Shu turishda biron bir bo'limga yana bir marta bossak, ushbu bo'limni o'zi tanlanadi. Endi sichqoncha bilan bo'limga bosib turib, orqaga tortaman. Shunda ushbu bo'lim
pirukdan alohida ajratib qo'yiladi. Uni yana o'z joyiga qaytarishlik uchun yana sichqoncha bilan bosib ichkariga kirgazib qo'yaman. Hozircha diagramma bo'limlarining nomlari uni yonida alohida legenda sifatida ko'rsatilmoqda. Legendani va har bir bo'limni foiz miqdorini pirukni o'z bo'limi ustida ko'rsatilsa, diagramma ancha chiroyliroq bo'ladi. Ribbondan konstruktor bo'limiga o'tamiz. Bu yerda maketli diagramma bo'limidan birinchi turdagi maketni tanlaymiz. Shunda har bir bo'limni nomi hamda foiz miqdori ko'rsatiladi. Keling, diagrammani alohida varaqqa ko'chiramiz. Buning uchun permissiv diagrammani bosib turib, nadirni listini tanlaymiz. Diagramma bo'limlarining nomlanishini alohida sozlashimiz ham mumkin. Buning uchun biron bir nomlanishni tanlaymiz. Shunda barcha nomlar tanlanadi. Format bo'limiga o'tib, kerakli formatni tanlaymiz. Xohlasak har bir nomlanishni alohida boshqarishimiz ham mumkin. Agar barcha nomlar belgilab turgan holatda biron bir nomga yana bir marta bosadigan bo'lsam, aynan shu nomni o'zi tanlanadi va shu holatda shu nomni o'zini alohida formatini sozlashim mumkin bo'ladi. Diagrammani tanlaydigan bo'lsak, uni chegarasini ko'rib turibmiz. Chegarasidagi oblast diagramma joyidan diagrammani o'lchamini o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Shuning bilan darsimiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.